Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum. Akajon, qayerdan? Payariqdan. Samarqand viloyati, Payariq tumanidan, to'g'rimi? Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Chiroyli qilib taxlab berdikmi? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Obunachilarga, klientlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, zo'r. Kelinglar, olinglar Jomboyda. Ma'qul keldimi? Ma'qul keldi, zo'r. Mana 1.40 ga 2.40, taglarini pol qilib berdik. Щётка ni olinib qo'yiladigan, balandliklarni baland qilib berdilar. Qo'y, mol tashiydi ekan akalamiz. Oldandan ham ochiladigan qilib berdik mana. Oldi, orqasi ochiladigan. Mana bunaqa российский balonlari bilan qo'yib berdik. Shuni bilan kelishganmiz. Mana bu yerda elektromontajlari, mana zanjirlar bilan chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Adres Samarqand, Jomboy. Kimga shunaqa sifatli pritseplar kerak bo'lsa, bir мост, ikki мост tayyor pritseplarimiz bor. Adres Samarqand, Jomboyda. Mana. Takumamidi bu, nima edi? Takuma. Takuma mashinasiga qilib berdik. Lasetti bilan bir xil bo'ladi ekan buni. Запчасть lari, hamma narsalari, balonlar ham 15lik. Buni запас kelsa ham bunga ketadigan qilib, chiroyli qilib taxlab berdik. Tanlovda adashmanglar. Bir мост, ikki мост tayyor pritseplarimiz bor.